Bismillahirrahmanirrahim. Fil mustashfa, şifahanada. Fi de degani ile ge min den degani. Mana shundan keyin kelayotgan so'zning oxiri i bo'ladi, faqat ba'zi isimlar bundan mustasno, ya'ni bunga kirmaydi. Oxiri a bo'laveradi, xuddi mana mustashfaga o'xshagan. Ayna Mahmudun al-ana emas, ulimiz. Ayna Mahmudun nil-ana. Mahmudun degan ne bor? Nedan keyin i berib lega o'tamiz. Ayna Mahmudunul. Ayna Mahmudunil ana. Shunali i bilan ulimiz. Ayna Mahmudunil ana. Hozirda Mahmud qayerda? Huwa al-ana. Hozir u fil mustashfa, shifoxonada. Afil fasli, huwa u sinfdami? La. Huwa fil mustashfa. Yo'q, u shifoxonada. Ayna zahaba tabibu, shifokor qayerga ketdi? Zahaba ketdi. Zahaba ilal mustashfa, shifoxonaga ketdi. Faqat mustashfada eslab qolamiz, f-ni aslini ozgina cho'zamiz. A ilal jami'ati zahaba, universitetga ketdimi? Mana iladan keyingisini i qilamiz. La zahaba ilal mustashfa, yo'q, shifoxonaga ketdi. A ilal maktabati zahaba, kutubxonaga ketdimi? La zahaba ilal mustashfa, yo'q, shifoxonaga ketdi. Akharajat tabibu, akharajat tog o'tib ketamiz. Akharajat tabibu minal mustashfa, minal mustashfa, shifokor shifoxonadan, ya'ni tabib, doktor shifoxonadan chiqdimi? Na'am, ha. Kharaja minal mustashfa, ha, shifoxonadan chiqdi. Mindan keyingi kelayotgan mustashfa doim a bo'laveradi, eslab qolamiz. Aminal bayti kharaja, uydan chiqdimi? La kharaja minal minal mustashfa, yo'q, shifoxonadan chiqdi. Bitoqatun, kartochkalar. Haza mustashfan, bu shifoxona. Haza sikkinun, bu pichoq. Al xaroitu, xaritalar. Mana Almaniya, mana Olmoniya. Inkaltarra, Angliya. Fransa, Fransiya. Amerika, Amerika. Xo'p, bugungi darsimiz ham mana tugabdi. Alhamdulillahi robbil alamin. Kitobimizni ham tugatamiz. 8-chi inshaalloh 9-chi kitobni ham boshlab tinchgina tugatishimizni Alloh nasib etsin. Faqat sizlar duolaringizda bizni eslab tursangiz bo'ldi. Rahmat.